Agar siz Lexus ishqibozi bo'lsangiz yo arzonga mashina qarayotgan bo'lsangiz, Avtoliderdan zo'r taklif: 2019-yilgi Lexus GX 460, 75 ming kilometr masofa bosib o'tgan, full opsiyada, super narx, tomosha qilamiz. Orqa tarafiga bitta baho beramiz. Niyat qilganlardan bitta layk. Лобовой imiz ikki taraflama ochiladi. Xohlasanglar, bunaqa eskicha лобовой ochsanglar bo'ladi. Xohlasanglar, eshigiga o'xshab bagajni ochasizlar. Narxi 45 ming, 45 mingga nima olishinglarni salonda tomosha qilamiz. Mana bu salonimizga xush kelibsiz, hurmatli obunachilarimiz. Salonimiz juda просторный. Avtomobilda daraxt, кожа, hamma narsa топ качество da ishlatilgan. Avtomobilimizda единственный пневмоподвеска si yo'q. Bu yanada uzoqroq xizmat qilib beradigan sizlarga amortizatorlarni beradi. Avtomobilimizda обдув, обогрев сиденья, память сиденья, bu yerda qolgan любой shopir kerak bo'lgan наворот mavjud. Va eslatib o'tamiz, hurmatli obunachilarimiz, agar sizlar mashina sotayotgan bo'lsanglar, выкуп ga Avtolider avtosaloni 1 soatda mashinani оформление qilib olib qoladi va любой avtomobil наличный заказ olib kelib beramiz. Hammaga e'tibor uchun rahmat.